بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. إمام شرم بلالينين نور الإيزاح كتاب لار أساس دا نماز بابدان أون جينج درس. فصل فيما لا يفسد الصلاة. لو نظر المصلي إلى مكتوب وفهمه، أو أكل ما بين أسنانه وكان دون الحمصة بلا عمل كثير، أو مر مار في موضع سجوده لا تفسد، وإن أثم المار ولا تفسد بنظره إلى فرج المطلقة بشهوة في المختار وإن ثبت به الرجع. نمازنا بزميدغان نرسلر namoz o'qiyotgan kishining namoz asnosida biror yozuvga qarab uni tushunishi, tishlari orasida qolib ketgan no'xat donasidan kichik narsani amali kasir qilmasdan yutishi, namoz o'qiyotgan kishining sajda qiladigan joyidan biror kishining o'tishi namozni buzmaydi, albatta o'tuvchi gunohkor bo'ladi. Raj'iy taloq qilgan ayolining avratiga shahvat bilan qarashi ham buzmaydi. Bu bilan raj'a, ya'niki taloq berilgan ayolni o'z zimmasiga qaytarishi sobit bo'lishiga qaramay. Faslun fima yukrahu lil musolli. Yukrahu lil musolli 77 shay'a. Tarku wajibin aw sunnatin 'amdan ka'abathihi bi thawbihi wa badanihi wa qalbul hasa illa lis sujud marra wa farqa'atul asabi'i wa tashbikuha wat takhassuru wal iltifatu bi 'unuqihi والإقعاء وافتراش ذراعيه وتشمير كميه عنهما وصلاته في السراويل مع قدرته على لبس القميص ورد السلام بالإشارة والتربع بلا عذر وعقص شعره والاعتجار وهو شد الرأس بالمنديل وترك وسطها مكشوفا وكف ثوبه وسدله والاندراج فيه بحيث لا يخرج يديه وجعل الثوب تحت إبطه الأيمن وطرح جانبيه على عاتقه الأيسر أو عكسه والقراءة في غير حالة القيام وإطالة الركعة الأولى في التطوع وتطويل الثانية على الأولى في جميع الصلوات وتكرار السورة في ركعة واحدة من الفرض وقراءة سورة فوق التي قرأها وفصله بسورة بين سورتين قرأهما في ركعتين وشم طيب وترويحه بثوبه أو مروحه مرة أو مرتين وتحويل أصابع يديه أو رجليه عن القبلة في السجود وغيره وترك وضع اليدين على الركبتين في الركوع والتثاؤب وتغميض عينيه ورفعهما للسماء والتمطي والعمل القليل وأخذ قملة وقتلها وتغطية أنفه وفمه ووضع شيء في فمه يمنع القراءة المسنونة والسجود على كور عمامته وعلى صورة والاقتصار على الجبهة بلا عذر بالأنف والصلاة في الطريق والحمام والمخرج والمقبرة وأرض الغير بلا رضاه وقريبا من نجاسة ومدافعا لأحد الأخبثين أو الريح ومع نجاسة غير مانعة إلا إذا خاف فوت الوقت أو الجماعة وإلا نضب قطعها والصلاة في ثياب البذلة ومكشوف الرأس إلا للتذلل والتضرع وبحضرة طعام يميل إليه وما يشغل البال ويخل بالخشوع وعد الآي والتسبيح باليد وقيام الإمام في المحراب أو على مكان أو الأرض وحده والقيام خلف صف فيه فرجة ولبس ثوب فيه تصاوير وأن لا يكون فوق رأسه أو خلفه أو بين يديه أو بحذائه صورة إلا أن تكون صغيرة أو مقطوعة الرأس أو لغير ذي روح وأن يكون بين يديه تنور أو كانون فيه جمر أو قوم نيام ومسح الجبهة من تراب لا يضره في خلال الصلاة وتعيين سورة لا يقرأ غيرها إلا ليسر عليه أو تبركا بقراءة النبي صلى الله عليه وسلم وترك اتخاذ سترة في محل يظن المرور فيه بين يدي المصلي.
Namozning makruhlari. Namoz o'qiyotgan kishiga quyidagi 77 amal makruhdir. Tahrimiy yoki tanzihiy. Qasddan vojib yoki sunnat amalni tark qilish. Namozda amal kasir qilmagan holda liboslarni o'ynash. Badanni qashlash yoki o'ynash. Sajda o'rnidan mayda toshchalarni olib tashlash. Agar sajdaga tayyorlash uchun bir marta qilish bo'lsa makruh emas. Barmoqlarni qisirlatish, qo'l panjalarini bir-biriga kirgizish, qiyomda qo'lni belga qo'yish, bo'ynini burib yonga qarash, ko'ksini ham bursa namoz buziladi. Qadani maqadni yerga qo'yib, tizzalarini tik qilib, o'ziga yopishtirib o'tirish. Erkaklarni sajdada tirsaklarini yerga tegizishi, namozda yengni shimarib olishi, ko'ylak kiyishga imkoniyati bo'la turib, ishton yoki shim bilan namoz o'qish. Chunki erkaklar uchun izor, ko'ylak, ya'ni uzun ko'ylak va salla bilan namoz o'qish mustahabdir. Ishora bilan alik olish, tashahhud o'qiyotganida uzrsiz chordana qurib o'tirish. Erkak kishining sochlarini bir joyga to'plab bog'lab olishi. Bosh atrofini o'rab, tepasini ochiq qoldirish. Sajdaga borayotganida kiyimlarini yig'ish yoki to'g'irlash. Kiyimni yelkaga tashlab, unga o'ranib olish. Kiyimni o'ng qo'ltig'ining ostidan o'tkazib, ikki uchini chap yelkasi ustiga yoki chap qo'ltig'ining ostidan o'tkazib, o'ng yelkasiga tashlab olgan holda namozni o'qish. Qiroatning bir qismini qiyomda bo'lmagan holatda, ya'ni rukuga borib qilish, shoshilib o'qishlik. Nafl namozlarining birinchi rakatini ikkinchi rakatidan uzunroq o'qish. Barcha namozlarning ikkinchi rakatida qiroatni birinchi rakatga nisbatan uzun qilish. Farz namozning bir rakatida bir surani ikki marta o'qish. Keyingi rakatda avvalgi rakatda o'qilgan sura yoki oyatdan oldingi sura yoki oyatni o'qish. Ya'ni Qur'on tartibiga aks ravishda. Ikki rakatda o'qilgan zam suralarning orasini faqatgina bir sura bilan ajratish. Masalan, birinchi rakatda Nasr surasini o'qib, ikkinchi rakatda Ixlos surasini o'qish, o'rtada Masad surasini tark qilish. Xushbo'y biror narsani qasddan hidlash. Kiyim yoki yelpig'ich bilan 1-2 marta yelpinish. Agar 3 marta bo'lsa amal kasir bo'ladi, namoz buziladi. Sajdada va sajdadan boshqa paytlarda qo'l va oyoq barmoqlarini qibladan boshqa tarafga burish. Rukuda ikki qo'lni tizzalar ustiga qo'ymaslik. Namozda esnash, ko'zlarni yumish, ko'zlarni osmonga ko'tarib qarash, kerishmoq, oz harakat qilish, ya'ni amal qolil. Bit yoki shunga o'xshagan hasharotni tutish va uni o'ldirish azor bermayotgan bo'lsa. Og'iz va burunni o'rab olmoq, sunnatga muvofiq qiroat qilishga to'siq bo'ladigan biror narsani og'izga solib olish, salla o'ramiga sajda qilish, jonli narsaning rasmi ustiga sajda qilish, burunda hech qanday uzr bo'lmay turib, faqat peshona bilan sajda qilish, yo'l ustida namoz o'qish, hammomda namoz o'qish, hojatxonada namoz o'qish, qabristonda namoz o'qish, egasining roziligisiz boshqa kishining yerida namoz o'qish. Najosatga yaqin joyda namoz o'qish. Tahorat tang qilib turgan paytda namoz o'qish. Yel chiqishi tang qilib turgan holda namoz o'qish. Vaqt chiqishidan yoki jamoatni qochirishdan qo'rqmagan paytda kiyimi va badanida namoz durust bo'lishiga to'siq bo'lmaydigan darajada, avf qilingan daraja miqdorda najosat bilan namoz o'qish. Jamakorda namoz o'qish makruh tanzihidir. Yolvorish va Alloh huzurida o'zini haqir tutishdan boshqa niyatda dangasalik yoki kibr tufayli bosh yalang namoz o'qish. Ko'ngli tortib turgan taom dasturxonga tortilgan paytda namoz o'qish. Fikrni chalg'ituvchi va xushuvga xalal beruvchi narsalar qarshisida namoz o'qish. O'qiyotgan oyatlarini barmoq bilan sanash. Ruku va sajdada tasbihlarni barmoq bilan sanash. Imom ko'rinmaydigan darajada mehrobni ichida namoz o'qishi,
ya'ni to'la to'qisligicha uni harakatlarini ko'rmaydigan darajada mehrobni ichiga kirib namoz o'qish. Imomning yolg'iz o'zi jamoatdan yarim metrcha past yoki tepa joyda namoz o'qishi. Oldingi safda bo'sh joy turib, orqa safda namoz o'qish. Jonli narsalarning rasmi tushirilgan kiyimlar bilan namoz o'qish. Namoz o'qiyotgan kishining ro'parasida boshidan balandda yoki orqa tomonida yoki ikki yonida jonli narsalarning rasmi bo'lishi. Ammo yuqorida sanab o'tilgan hollarda rasm juda kichik yoki boshi kesilgan yoki jonsiz narsalarning rasmi bo'lsa makruh emas. Namozxonning ro'parasida ichida olovi bor tandir bo'lishi, namozxonning ro'parasida ichida olovi cho'g'i bo'lgan o'choq bo'lishi. Chunki bunday hollarda namoz o'qiyotgan shaxs majusiylarga o'xshab qoladi. Namoz o'qiyotgan kishining ro'parasida uxlayotgan kishi bo'lishi. Izoh. Namoz o'qiyotgan kishini uyaltiradigan, uni bezovta qiladigan, xayolini buzadigan yoki uxlayotganlar bilan yuzma-yuz bo'lib qoladigan holatlarda namoz o'qish makruhdir. Agar bunday holatlarning yuz berish ehtimoli bo'lmasa, uxlayotganlar qarshisida namoz o'qishning zarari yo'q. Chunki hadisda Oyisha onamiz roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Qibla bilan namoz o'qiladigan joylar orasida men uxlayotganimda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kechalari nafil namoz o'qirdilar va vitr namoziga navbat kelganida meni ham uyg'otar edilar. Birgalikda vitr namozini ado qilar edik. Namoz asnosida o'ziga zararli bo'lmagan tuproqni, ya'ni azor bermayotgan tuproqni peshonasidan artib tashlash. Doim bir surani belgilab olib, boshqalarini o'qimaslik, ya'ni har doim bir xil surani o'qib yurish. Ammo o'zi eng yaxshi bilgani yoki yaxshi yodlagani yoki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ko'proq shu surani o'qiganlari rivoyat qilingan bo'lsa, tabarrukan o'qishi makruh emas. Oldidan biror kishining o'tish ehtimoli bor joyda sutra qo'ymasdan namoz o'qish ham makruhdir.